Bismillahirrohmanirrohim. Alloh azza va jallaga hamd va sanolar, suyukli habibimiz Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hayotlarini o'rganar ekanmiz. O'tgangi suhbatimizda og'ir bir qamalni o'tkazganliklarini va dunyodagi suyuklik mahbubasi bo'lgan Xadicha onamizdan ayrilganlari, Abu Talib himoyachisi bo'lgan amakisini olamdan o'tishliklari va bu yilni Rasulimiz uchun mahzunlik yili, xafalik yili deb e'lon qilinganini aytib o'tgan edik. Haqiqatda og'ir kunlarni o'tkazdilar. Qamaldan keyin suyanganlardan ayrilishi yanada Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ko'p mahzunlik olib keldi. Eng yomoni azizlar, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qiynalganlarida, zahmat chekkanlarida, "Ya Rasululloh, Alloh siz bilan sabr qiling" deb yelkadosh bo'lgan. Yotib qolganlarida boshini silab muhabbat izhor qilgan. Bori butuni jonini fido qilgan jufti haloldan ayrilishlarida, hamda dushmanlar kelganda "Men yelkadoshman, men sizni himoyachisiman" deb amaklari Abu Talibdan ajralganliklaridan keyin yolg'izlanganga o'xshab qoldilar. Ayniqsa ko'plari Habaristonga hijrat qilib ketgan, bu yoqda hali ko'p musulmon yo'q, juda qiyin ahvol. Avvallari Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning amakilari Abu Talib hayotlik mahalda faqat raislar, obro'lilar Rasulimizga ozor bergan bo'lsa, endi oddiy kofirlar, oddiy mushriklar ham Rasulimizga og'ir musibatlar, og'ir zararlar, aziyatlar yetkazadigan bo'ldi. Yuzlariga tuproqlar sochar, ibodat qilganda kalaka qilar, juda qiyin ahvolda qoldilar. Shundan keyin Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini quli bo'lgan, boqib katta qilgan sadoqatli sahoba Zayd ibn Harisani yetarlab, "Yur endi Toifga boraylik" dedilar. Xayol qildilarki, agar o'zini qabilasi gapga kirmasa, o'zini yurtdoshlari yo'liga yurmasa, ajab ermaski Toif xalqi bu yo'lga yursa, ular orqali din yoyilsa degan niyatda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Zayd bilan birgalikda Toifga qarab ketdilar. Piyoda qiyinchilik bilan yayov yurdilar, oyoqlari og'rib, yo'llarda qiyin mashaqqatlar bilan Toifga kirib bordilar. Toifda bu yerdagi o'sha toifliklarda ichida eng qavmining obro'liligi bo'lgan aka-ukalar Abduyalil, Mas'ud, Habib degan aka-ukalarga ko'rishdilar. Agar ularni targ'ib qilib da'vat qilsa, ular orqali qavm dinga kirarmikin dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam u yerga dunyo izlab borganlari yo'q azizlar. Obro' topish ma'nosida bormadilar. Yagona istaklari ularni jannatga olib kirishga sabab bo'ladigan la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh so'zini yoygani bordilar xolos. Boshqa narsalar yo'q. Lekin bu aka-ukalar Rasulimiz alayhisolatu vasallamni juda qo'pol kutib oldilar. Masxara qildilar ba'zilari. Shundan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallam ulardan ham umidsiz bo'ldilar va ularga qarab aytdilarki, "Modomiki sizlar dinni qabul qilmas ekansizlar, meni gapimni maqbul qilmas ekansizlar, hech bo'lmasa gapimiz sir bo'lsin, boshqalarga aytmanglar" dedi. Ya'ni boshqalarga men orqali zarar yetkazmanglar dedi. Ammo ular tezroq tashqariga chiqishlikka intildilar va toiflik bir qancha yosh bolalarni, aqlsizlarni, bir nechtalarni yig'ib, ularning qo'liga pul berib, Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilan kelayotgan Zaydni toshbo'ron qilishlikka buyurildi. Mana shu kun juda og'ir bo'lgan ekan azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yosh bolalar, aqlsizlar oldida toshbo'ron bo'linishligi og'ir kun deb hisoblanadi. Chunki bir kun Oysha onamiz Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan Uhud kunidan ham sizga og'ir bo'lgan kun bormi deganlarda mana shu voqeani eslagan ekanlar. Uhud jangi bo'lgan kundan ham og'irroq bo'lgan kun bormi deganda ha Toifda xorlanganini aytgan ekanlar. Yosh bolalar, go'daklar toshbo'ron qildilar. Zayd oldilariga tushib kelayotgan toshni ko'ksi bilan to'sar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamga biror tosh keltirmaslik uchun o'z jismini qalqon qilar edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Zaydni qo'y, bunday qilma deyishlariga qaramasdan hamma toshni o'ziga olaman desa ham Rasulimiz alayhisolatu vasallamning muborak jismlariga tosh kelib tegardi. Oyoqlaridan oqqan qon kovushlarini to'ldirib yubordi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam juda qiyin ahvolda zo'rg'a ulardan qochib qutuldilar. Ozgina yurganlardan keyin o'sha Toifdan bir oz chiqqandan keyin bir bog'ga to'g'ri keldi. Bu bog' makkalik Utba ibn Robi'a va ukasi Shaybani bog'lari edi. O'sha bog'ga kirib bir oz o'tirdilar. Mana shu joyda o'tirib Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam birinchi marta duo qildilar, shikoyat qildilar. Go'yoki Allohga azizlar arz qildilar, qarg'amadilar yoki qiynalganini ham bildirmadilar. Duolari Toifda qilingan duo deb tarixda mashhur bo'ldi.
Rasulimizni duolarini qanday duo qilgan bo'lsalar shuni o'zbek tarjimasida siz azizlarga yetkazamizki, qiyinchilik, zahmatda qilgan bu duolari qalbimizning tub-tubidan joy olsin. Bu duoni eshitar ekanmiz, beixtiyor ko'zimizga yosh keladi. Rasulimiz bog'da o'tirib, zaytni oldida o'tirib, qo'llarini duoga ochib, mana shu mayda bolalar, aqlsizlar, toifliklardan toshib, qovushlari qonga to'lgan, yonida jarohatlanib yotgan, hamma joyi qon bo'lib turgan zaytni ko'rib, qo'llarini duoga ochib shunday dedilar: Allohim, quvvatim ozligini va chorasiz qolganini faqat senga shikoyat qilaman. Odamlar orasida bu qadar xor bo'lganimdan senga shikoyat qilaman. Ey marhamatlilarning marhamatlisi Allohim, sen barcha kuchsiz va ezilganlarni va hamda mening ham Robbimsan. Meni kimlarga yo'liqtiryapsan? Agarki sen men bandangga g'azabnok bo'lmasang, bu aziyatlarga parvo ham qilmayman. Biroq sendan keladigan quvvatga yanada intizorman. G'azabingga duchor bo'lishdan qo'rqib, seni nuringga sig'inaman. Zulmatlarni ziyoga aylantirgan, dunyo va oxirat ishlarini tartibga solgan narsa sening o'sha nuringdir. Toki sen rozi bo'lguningga qadar biz har jihatdan sendan xushnud va mamnunmiz. Kuch va qudrat yolg'iz senga oiddir. Mana shu duoni qilib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam duo qildilar. Ushbu duoni qilganlardan keyin Alloh haq azza va jalla azizlar Jabroil alayhissalomni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldiga yuborgan ekan. Jabroil alayhissalom kelib qarasalarki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shunday bir ahvolda birinchi marta Alloh haq azza va jallaga o'zlarining qiynalganliklaridan duo qildilar. Lekin qiyinchilik deb emas, balki agar mana shu qiyinchiliklar sen tomonidan menga g'azab bo'lmayotgan bo'lsa, meni parvoyim yo'q deyaptilar. Qarang, g'azab bo'lmasa nima bo'lsa ham parvoyim yo'q, lekin seni quvvatingga men intizorman, yordamingga muhtojman deyaptilar. Shu payt Jabroil alayhissalom keldilar. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men o'zim bilan birga tog'larni tasarruf qiladigan farishtalarni olib keldim. Ruxsat bering, qarshimizda turgan tog'larni olib kelib turib Toif ustiga tashlaylik dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom, men ummatiga, xalqiga balo olib keladigan payg'ambar emasman dedi. Ularda Alloh hidoyat qilishini so'rab duo qilaman dedi. Alloh ularni hidoyat qilsin, ulardan yaxshi olimlarni, yaxshilarini chiqarsin deb orzu qilib duo qildilar. Jabroil alayhisalom, sizni Qur'oni Karimda rahmatan lil alamin, butun olamlarga rahmat deb, eng dunyodagi rahimlik zot deb aytgani bejiz emas ekan deb qaytib ketdilar. Qarangki azizlar, shuncha aziyat tortib turgan bo'lsalar ham Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularni birortasiga ofat, balo kelishligini xohlamadilar. Bog'da o'tirganlarida duo qilib, o'sha yerda turgan Utba va uning ukasi Shayba Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga Addos degan bir xizmatkorini uzum bilan yubordi. Bir vosh uzumni uzib oldiga olib bor dedilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldiga hali Addos degan kelib uzumni beruvdilar. Rasululloh sallallohu alayhi uzumni olib Bismillahirrohmanirrohim deb yedilar. Bu gapni eshitgan Addos hayron bo'lib, "Ey buyuk zot" dedilar. "Men bu yurtda biror marta bu so'zni eshitmaganman. Bunday deb tanavvul qilgan odamni ko'rmaganman. Siz kimsiz?" dedi. Rasulimiz alayhisalom, "Sen o'zing kimsan? Isming nima?" dedi. "Ismim Addos" dedi. "Qayerliksan Addos" dedilar. "Men Naynavodanman" dedi. "Naynavolik nasroniyman" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom, "Ey Naynavolikmisan? Yunus ibn Matto degan zotni qavmidan ekansan-da, uni diyoridanmisan" dedi. Hayron bo'lgan Addos, "Siz Yunus ibn Mattoni qayerdan bilasiz?" dedi. "U ham men kabi Alloh tomonidan yuborilgan payg'ambar edilar" dedi. Shundan keyin "Siz kimsiz?" dedi. "Men ham o'shanday payg'ambarman" deganini eshitishi bilan Addos Rasulimizni qo'lini o'pib iymon keltirdi. Qarangki, bir mahzunlikka bir xursandchilik. Boshqalar tosh otib turgan bir mahalda oddiygina bir xizmatkor Alloh uni qalbiga iymon baxtini solib turibdi-yu. Rasulimizning qo'llarini o'pib iymon keltirdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir oz taskin topdilar va o'sha joyda dam olib, yana qaytib Makka ga yo'l oldilar. Yonlarida Zayd o'zlari keldilar. Makka ga yaqinlashganda Nahla degan bir xurmozor bor, bir joy bor. Mana shu Nahla degan joyga kelganda bir oz dam olgani, mana shu joyda o'tirdilar. U joyda dam olayotganlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilmagan bir voqea bo'layotgan edi. U voqea shunday ediki, Nasibin degan joyda jinlar to'plangan edilar. Jinlar bir-birlari bilan o'sha joyda mashvarat qiluvdilar. Nima bo'lyapti bu? Nima uchun biz osmonga chiqamiz desak, osmon eshiklari biz uchun berkildi. Bizga yulduzdan uchqunlar otilib, biz u yerdagi farishtalar o'qiyotgan taqdir kitobidagi voqealarni o'zimizga ergashganlarga olib tusha olmay qoldik-ku deb shikoyat qilib, buni sirini bilishlik uchun,
bunga sababchi bo'lgan zot Rasulimiz alayhisolatu vasallam ekan, ana bunga zarar keltirish ma'nosida ketishayotgan edi. Nasibin degan joydan kelgan jinlar o'tib ketayotganda o'sha Nahla degan joyda Rasulimiz alayhisalom qiroat qilib namoz o'qiyotgandilar. Ular Qur'onni eshitib to'xtab qoldilar. Qarangki, ular zarar keltirgani keluvdi, lekin ular iymonga kelib qoldi. Rasululloh sallam bilmagan edilar o'zi buni. Alloh Qur'onda bildirdi: "Astag'izu billah, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba." Ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ayting, sizga vahiy qilindi. Ya'ni Rasululloh sallamga bildirilyaptiki, bir necha nafar jinlar kelib Qur'onni eshitib qolib turib, ular aytayaptiki, o'zlari bir-birlariga borib o'zini izdoshlariga, raislariga aytayaptiki, inna sami'na Qur'anan ajaba. Biz ajoyib bir Qur'on eshitib qoldik. Yahdi ila rushdi. U Qur'on odamlarni hidoyatga boshlardi. Fa amanna bi. Bas biz unga iymon keltirdik dedi. Mana shu joyda jinlar toifasi iymon keltirdi azizlar. Bu voqea payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga keyin Qur'on oyatlari orqali bildirildi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shu joydan o'tib Makka ga kirib bo'ldi. Ayni paytda hojiga borganlar xuddi shu joyda jin nomli masjidni ko'radilar. Masjidul jin deydilar. Bu masjid mana shu jinlar iymon keltirgan joyga qurilgan. Hozirgacha u yerda masjid bor. Biz ham Makka mukarramaga borganimizda biz bilan borgan ba'zi safardoshlarimizni o'sha joyga olib borib, ayni bu voqealarni ularga o'sha yerda o'zida turib aytib berishlik baxtiga musharraf bo'lgan edik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam azizlar endi bu yerga qaytib keldilar. Yana o'sha mahzunlik holatida hayotlarini o'tkazish, yana targ'ibot, tashviqot, Alloh azza va jallaning payg'ambarlik vazifasini bajarishda hech ham tolmasdan, charchamasdan mardonavor yana risolat xizmatida davom etdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Toifdan Makka mukarramaga qaytib kelganlaridan keyin azizlar, bu Toifdagi bo'lgan voqealar, u yerdagi Rasulimiz alayhisolatu vasallamga zulmkor, tajovuzkor holatda qarshi olishliklar qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam undan avval o'zi amaklari Abu Talibdan ajrab, jufti halollari Xadija onamizdan ajrab, og'ir judolikka uchrab, o'zlari uchun mana shu yilni mahzunlik yili deb Toifdan umid qilib Toifga ketgan edilar. Toifdagilar islomni qabul qilsa edi degan orzuda edilar. Lekin o'zingizga ma'lum bo'lgan voqea Rasulimiz alayhisolatu vasallamni qattiq ranjitdi. Hatto o'shanda Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini zaifliklari bilan Allohga duo ham qildilar. Endi Makkada turib Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shunday holatda, mahzunlik holatda turgan bir paytda insoniyat tarixida biror bir insoniyatga ko'rsatilmagan muruvvat ko'rsatildi, iltifot ko'rsatildi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamga Alloh azza va jalla shunday bir ne'mat ato qildiki, hali biror bir payg'ambarga bunday ulug' maqom berilmagan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Ka'batullohning ichida xatim tomonida o'sha Hijri Ismoil, ya'ni oltin tarnovning tagida uxlab yotgan edilar. Ba'zi rivoyatlarda Ummuxoni onamizning uyida uxlab yotgan ham edilar deydi. Tarixni o'rganishligimizda azizlar, biz asl mazmun mohiyatiga bo'lgan voqealarni o'ziga fikrimizni qaratishlikni xohlagan bo'lar edik. Ba'zi tarixiy masalalarni, tarixiy voqealarni aytayotganimizda mayda holatlarda tortishuv qilmaslik. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Ummuxoni onamizda uxlab turib keyin Merojga chiqib ketdilarmi yoki Ka'bani oldida uxlab turib chiqib ketdilarmi deb tortishishlikdan ko'ra, bu bo'lgan voqeani asl holatiga, ya'ni bundan ko'zlangan maqsadga va bu voqeani ulug' ekanligiga e'tiborimizni qaratishligimiz ma'qul bo'lar edi. Biz esa bugun ayni mana shu Rasulimiz alayhisolatu vasallamning Isro va Meroj voqealarini aytib bermoqchimizmi? Buni biz Sahihul Buxoriyga murojaat qilib, bu kitobdagi holatini yetkazishlikka harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhisolatu vasallam demak o'sha Ka'batullohda oltin tarnov ostida xatimda uxlab yotgan edilar. Alloh azza va jalla Jabroil alayhisalomga buyuk bir topshiriq berdi. Jabroil alayhisalomni yer yuziga tushishlik va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga borib uxlab turgan holatlarda uyg'otib, Buroq deb atalmish bir markab hayvonga mindirib Meroj qilishlikka, osmonga olib chiqishlikka amr qildi. Azizlar, bu katta maqom, katta ne'mat.
Bizning suyukli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bu narsa berilyapti azizlar. Jabroil alayhissalom tushdilar. Rasulimiz alayhissalom uxlab yotganlarini ko'rib uyg'otdilar va Rasulimiz alayhisolatu vasallamga bu xush xabarni yetkazdilar. Bu juda ham katta xush xabar edi. Bu voqea ikki xil, buni doim yodimizda tutishimiz kerak. Isro voqeasi va Mi'roj voqeasi bu ikki xil holat azizlar. Isro bu o'sha Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qilishlik, Mi'roj esa yuqoriga ko'tarilishlik voqeasidir. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda Isro haqida shunday deydi. Estaizu billah. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallohul azim. Alloh marhamat qilib aytayaptiki, o'zini bandasini, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni o'z oyat qudratlarini ko'rsatmoq uchun atrofini barokatli qilgan Masjidil Aqsoga, Masjidil Haromdan bir kechada o'z bandasini, ya'ni Muhammad alayhisolatu vasallamni sayr qildirgan Alloh pokdir. Haqiqatda bu ulug' voqea. Bir kechada Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga sayr qildirilgan voqea. Bu qanday bo'ldi? Rasulimiz alayhisolatu vasallam uxlab yotganlarida Jabroil alayhissalom kelib uyg'otdilar. Rasulimiz alayhissalom turib nihoyatda xursand bo'lib ketdilar bu xabarni eshitib va yonlarida Buroq deb atalmish bir hayvon turar edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlari Buroq haqida aytadilarki, Buroq bu eshakdan kattaroq, otdan kichikroq bo'lgan bir hayvondir deydi. Bu ko'zi tushgan o'sha qayergacha, nigohi tushgan joygacha uchadigan darajada, tovush tezligidan ham tezroq ketadigan bir Allohning qudrati bilan yaratilgan bir hayvon edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ushbu hayvonga Buroqqa mindirib, Jabroil alayhissalom oldilariga tushib, Masjidul Aqso tomonga ketdilar. Masjidul Aqso bu hozirgi Falastin diyoridagi Quddus-i Sharifdagi Masjidul Aqsodir azizlar. Bu Masjidul Aqsoni Alloh o'zi Qur'onda mana bayon qilib, barakna havlahu deyapti. Buning atrofini biz barokatli qildik. Nimasi bilan barokatli qilgan azizlar? Masjidul Aqso to payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hijratga ketgunga qadar ham butun payg'ambar alayhimussalomlar tomonidan mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qilingan bir qibla edi. Hatto Rasulimiz alayhisolatu vasallam ham hijrat qilib, hijratga borgunga qadarlari ham mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Demak, bu buyuk bir barakatli diyor, barakatli bir makon edi. Makkadan hozirgi Falastin diyoriga qanchada borishligini siz o'zingiz tasavvur qilishligingiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallam shunday tezlik bilan mana shu Masjidul Aqsoga olib bordilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning Masjidul Aqsoga tushirganlarida insoniyat orzu qiladigan va biz ummat quvonadigan holatlar bo'ldi. Butun payg'ambar alayhimussalomlarni Alloh o'sha joyga keltirib qo'ygan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni hammalari peshvoz bo'lib kutib oldilar. Rivoyatlarda, kitoblarda aytilishicha 300 ta rasul bo'lgan bo'lsa, 24 mingta nabiy bo'lgan azizlar. Mana shuncha minglab payg'ambar alayhimussalomlar, insonlarning eng ulug'lari Alloh azza va jalladan Jabroil alayhissalom orqali vahiy olib, buyuk bir vazifani bajarib o'tgan ulug' zotlar kutib oldilar. Tasavvur qiling, Masjidul Aqso qanaqa nurga to'lib ketganligini, qanday barokatli bo'lib ketganikinki, butun Odam alayhissalomdan Rasulimiz alayhissalomga qadar yashagan hamma payg'ambarlar alayhimussalomlar jamlanib turibdilar. Rasulimiz alayhissalom Buroqdan tushdilar, Buroqni bog'lab Jabroil alayhissalom olib o'tdilar. Qarasalar hamma payg'ambarlar turibdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni olib chiqib mehrobga qo'ydilar. Va payg'ambarimiz alayhissalom butun payg'ambarlarga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu sharafida azizlar. Bunun bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni butun olamlarga payg'ambar qilib yuborilganiga dalil bo'ldi. Chunki hamma payg'ambar alayhimussalomlar o'z davri uchun, o'z makoni yashab turgan manzili uchungina payg'ambar qilib yuborilgan bo'lsa, Rasulimiz alayhisolatu vasallam butun insoniyatga, butun iqlimlarga, butun olamlarga rasul qilib yuborildi. Va buning nishonasi o'laroq payg'ambarimiz alayhissalom hammalariga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu barakatli joy.
Alloh hammalarimizni mana shunday Masjidul Aqsolarda ham namoz o'qishlik baxtini nasib qilsin. Rasulimiz alayhisolatu vasallam u yerda namoz o'qib bo'lganlardan keyin Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga ikkita kosada ichimlik olib keldilar. Bittasida sut bor edi, bittasida xamir, aroq bor edi. Hali aroq harom qilinmagan edi. E'tiboringizga aytsam, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga ikkisini olib kelib tanlang dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sutni tanladilar. Shunda Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhisolatu vasallamga qarab, "Hudiyda va hudiyat ummatuk" dedilar. Siz o'zingiz ham ummatingiz ham hidoyat yo'lini tanladingiz, hidoyatlandingiz dedilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam avval ham keyin ham biror qultum, biror tomchi xamir, harom qilingan narsani og'ziga olmaganlar azizlar. Sutni qabul qildilar, pokiza fitratlik ekanliklarini nishona qilib ko'rsatdilar. So'ngra Rasulimiz alayhisolatu vasallamga Me'roj keltirildi. Me'roj so'zi azizlar arab tilidagi araja so'zdan olingan bo'lib, yuqoriga ko'tarilish ma'nosini beradi. Ba'zan hozirgi tilimizdagi narvonda yoki boshqa yuqoriga chiqishi mumkin bo'lgan narsalarni ham tushunishimiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vasallamga olib kelgan Me'roj qanday ekanligini, kayfiyatini ayta olmaymiz. Inshaalloh Allohdan so'raymizki, bu kayfiyatlarni Rasulimiz alayhisolatu vasallam bizlarga jannatda o'zlari aytib bersinlar. Haligi Me'rojni olib keldilar. Unga Rasulimiz alayhisolatu vasallamni chiqarib osmonga qarab ko'tarildilar. Ehtimolki bu gaplar bundan bir necha asrlar muqaddam aytilgan bo'lsa, o'sha mahalda odamlari o'ta taajjublangan bo'lishliklari, balkim Alloh saqlasin, bir oz shubhaga borgan bo'lishliklari mumkin. Lekin bugun biz 21-asrda yashayotgan mo'min musulmonlar koinotga inson qo'li bilan yaratilgan jihozlar ila inson qo'li bilan yaratilgan uchuvchi narsalar bilan chiqib kelayotganini, insonni o'zi bemalol koinotga chiqayotganini eshitar ekanmiz. Alloh haq azza va jallani bu me'roji qanday ekan degan va bu bilan mumkinmi degan savolni berishligimizga hojat qolmasa kerak. The love of Muhammad and his family is my true religion.